Mana bu bilan quyruqni yesin, bo'ldi. Keyin Mana Jasur tugatyapti mana. Ha, tugadi. Ikkilayapti. Ha, quyruqni uradi, keyin qaylab o'tadi. Bittani hozir qaylasi qolyapti mana. Vaqt qancha qoldi? 5 minut bor yana. Tagini yemaydi, bilasan. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Go'shtlar qolmasi kerak. Ha, go'sht qolgan yo'q-ku. Mana xamirlar turibdi mana aka. Endi maydalab bittasi. Sumirib yuboradi, sumirib yuboradi. Давай, давай, ana bu quyruqni bos. Quyruqni bos. Bu yoqqa Birdan avval quyruqni bos. Hisob ko'tar ya. Ana shu Mana. Bugun kelayotganmiz sport, avval ham kelganmiz bu yerga. Avvalda men ko'p ketdim. Ha. Tayyorlaganmiz. 5 marta. Mana bu yoqqa olib keldi oxiri. Ha. Otni tayyorlab kelyapmiz bir oydan beri. Men ovardim mana. Ikkinchisiga bu tayyor tursin mana. Ikkinchisiga yana bitta tayyorlab qo'yadi. Bo'ldi, bergin. Bo'ldi. Yo'q, bo'ldi. Bo'ldi. Somsa Qayla bo'ldimi? ketdi. Bo'ldi, давай, давай, ustoz. Ismoilov, Qaylani. video, men olaman.